Assalomu alaykum do'stlar, qadrdonlar, sog'mi salomatmisizlar. Graf 24 kichik bir tanaffusdan keyin qaytdi do'stlar. Va bu strategiyalarni boshladik. Kichkina summada bu sinish emas do'stlar. 500 ming so'mgina tashlabdi. Demaklar, kichkina summada sinab ko'ring degan odamlar uchun o'ynab ko'rmoqchiman. Shu 500 mingni qancha qila olar ekanmiz? 750 ming qilsak 1.5 kayfdan o'xshagan bo'ladi. O'shani o'zi yaxshi natija, yomon emas. Minimumda 1-2 marta yutqizishimiz kerak. Paplano. Opa, 10. Yo'mayo. Yo'mayo. Screen qoladigan kayfiyatim bo'lib ketdi lekindan keyin. 15 challa. Minimum diye. Hatta bu 30 bin duşa mimarmış şimdi. Dostlar 2x stratejisini kichkina summada o'xshamaydi deganlar uchun bitta sinab ko'rmoqchiman. 2x oshirib boraveramiz qani ketdik. 3 va 10 gacha 3 va 10 dan katta kayfni bermaguncha 2x oshirilaveradi. Beş bana acayip oxşa verdi. Kichkina summada ham 508. Ko'rib turibsizlar do'stlar, 2x oxşa beradi kichkina summada. Opa, 2.5 koeffitsient yana ustiga. 208. Yana 0.3. Oxirgisi yana 0.3. Va yana 2x strategiyasiga yetamiz. Kichikroq summamiz bo'lgani uchun 3 marta minimumda otib ko'rdik. 0.9. Ba. 2.2. 2.7. 7 bo'ldi chunki oppa zo'r minimumga qaytmaganimiz plus tomoni. Mana do'stlar 3 va 7 kutib turgan ekanmiz. 730 ming. Yana ozgina ko'tarib olsak 750 ming qolamiz do'stlar. Katta summada hisoblasak 5 millionni 7.5 million qilgandek hisoblanadi. Xuddi shu narsani takrorlaganimizda 5 millionni 7.5 million qilgan bo'lardik deb. Endi o'xshab bersa hali. O'xshab bersa nol birinchi ochildi. Chunki oxiri yaqinlashgan sari kristal qiynashni boshlaydi. 2.7 yaxshi. Yana ozgina qo'shib. Zo'r 3dan o'tdi. Va do'stlar 800 ming yaqin pul qildik. 5 millionni deyarli 8 million qildik desa ham bo'ladi. Katta summada hisoblab o'rgataymiz sizlarga. Do'stlar, mana shuni qilsalar ham yutuq foizi ancha oshishi uchun birinchi navbatda yangilangan bukmekerlarni topinglar. U mana Telegram kanalimda bor. Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Telegram kanal unaqa aktiv emas, lekin yangilangan bukmekerlar yangilanishi bilan tashlab boriladi. Undan tashqari, ekraningizda qoldirilgan Graf 24 promokod orqali ro'yxatdan o'tish esingizdan chiqmasin. Yangi akkauntga yangi akkaunt tasarruf bo'lmaydi. Va Graf 24 bilan bonuslarni ham qo'lga kiritishingiz mumkin. Birinchi depozit uchun 100% li bonus va haftada dushanba va juma kunlari, chorshanba ham adashmasam qo'shildi. Qilgan depozitlarga bonus beradi. Juda ham ajoyib. Xo'sh, 800 ming bilan chiqib ko'ramiz, bir pat 7 ga kirib ko'ramiz. 1 milloncha qilib qo'ysak zo'r bo'lardi menimcha. 7 ga. Min tushdi bo'lsa do'stlar, 100 ming urib ko'ramiz. 1 million urardim oldinlar, hozir esa 100 ming chunki bankimiz 800 ming yaqin qolasi. 200 ga oshiramiz. Zo'r. Ajoyib. 950 ming qoldik. Minimumga aytamiz. Mensha. Mensha 2 marta ketma-ket. Va 50 ming.
Doğru mu? 100 mi? Acayip. Padiyette hem uzun stratejisini doyum gedi. Urgun dışlap durdu dostlar. Uşlap durdu. Bana 5 dakika içinde 500 mini 1 milyondan oşurduk. Benim çok kıyım boyam yok dostlar. Sizler yani çün turu aldım da yavrum gitti ama. Hamas şu demek son. Küçükken sunmadan kotarsa boladı. Fakat katta sunmada oynamayayım ama. Küçükken sunmadan hem kotara olamam. Bilmediğimiz dostlar videonun şurada yakınlayayım. Sizlerden ise maksimum aktif. Sağ boluyla, salamat boluyla, graf olamarga boluyla.